بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه الله سبحانه وتعالى <applause> إمامنا وويني كتاب لراء التبيان في آداب حملة القرآن أسردا قال كان درس مزنة وزمان فات دي بس أتكن كان سفرقة آداب رأي lozim bo'lgan odoblarni aytib o'tdik imom navoiy aytdilar ya'ni oxirgi <coughs> o'qigan narsamiz hadisi sharif bo'ldi <coughs> <coughs> ya'ni o'tirishlarning e, majlislarning eng afzali eng yaxshisi keng bo'lgani ha, bu hadis sharifdan biz nimane xulosa qildik darsda ustoz o'zini xonasini keng qilsin toliblar tolibalar sig'adigan bo'lsin shuningdek o'tgan safargi darsimizda ustozning qiblaga qarab o'tirishi afzalligini gapirdik savol tug'iladiki ustoz agar qiblaga qarab o'tirsa shogirdlar agar halqa bo'lsa yonidan boshlab atrofini o'rab yana chap tomonidan yonidan kelishadi ba'zilari qiblaga yuzlangan ba'zilari qiblaga yuzlanmagan bo'ladi ilgari darslar halqa suratda bo'lgan ko'pincha shunda ba'zi toliblar qiblaga qarab ba'zilari tez qarab o'tirishga majbur bo'lgan muhimi ustozning qiblga qarab o'tirishi bo'lgan e, endi yana ba'zi o'rinlar bor masalan bizni hozirgi urfimizda darslar sinf tarzida maktablardagi sinf tarzida bo'ladi unda toliblar bir tomon bo'ladi to'la ustoz bir tomon bo'ladi ya'ni lavha doska bilan birga shunda toliblar qiblaga qarab o'tirgani yaxshimi shunday tashkillashtirgan yaxshimi sinfni yoyinki ustoz qiblaga qarasinu shogirdlar orqasini qilib o'tirgani yaxshimi desa hozirgi sharoitda ko'proq toliblar qiblaga qarab o'tirganlari afzal sababi birinchidan ular ko'pchilik va hammalari bir jihatga qaraydi ikkinchidan ustoz e, faqat toliblarga qaramaydi odatda turadi harakatlanadi doskaga yozadi o'tiradi shunaqa qiladi chunki uham u ya'ni ustoz doimiy qiblaga qarab o'tirish imkoniyati bo'lmaydi doim birinchidan ularni ko'pligi va ular ham qiblaga qarashlari muhimligi yuzasidan ikkinchisi ustoz e, o'sha şey, harakatlanib turishi yuzasidan va ularga yozilayotgan lavhaga yozib beriladigan ilmlar ularni qibla tomonida aks etishi yaxshi afzal bo'lishi ular qiblaga shunda e, bir yuzlanib nigoh bilan nigoh tashlab turishlari muyassar bo'lishi nuqtai nazaridan talabalarning qiblaga qarab o'tirishlarini tashkillashtirish hozirgi sharoitda afzalroq bo'ladi o'tirishlarning yaxshisi keni deganlaridan e, yana tushunamizki islom sunnat kishilarga kenglik istovchi yaxshilik istovchi dindir toliblarga o'rinni keng qilish ham sunnatdan ekan matlub ekan albatta ularga bag'rni tor qilish joiz bo'lmaydi ustoz bag'ri tor bo'lmas makoni keng bo'lganidan ham bag'ri keng bo'lishi muhimroq shuningdek boshqa o'rinlarda ham doimiy kishilar shunaqa işte, tiqilib tilbanlik bilan emas kenglik bilan yashaganlari afzal bo'ladi chunki bu kishilarni xususan toliblarni qalbiga sokinlik ruhiyatiga bir iminlik jismlariga qulaylik harakatlariga qo'lini harakatlantirmoqchi bo'lsa bir narsa yozgani kitobini almashtirmoqchi bo'lsa qulaylik va osonlik yaratadi bu esa darsni oson o'zlashtirish yaxshi o'zlashtirishga sabab bo'ladi boshqa o'rinlarda ham keng joy qilish keng o'tirish afzaldir chunki kishilar e, rohatda bo'ladilar shunda bu ham yuqorida aytganimizdek sunnati sharifaning kishilarga kenglik istashidandir endi yangi darsda imomi navoviy o'rganuvchining odoblari haqida so'zlaydilar o'tgan safar o'rgatuvchi haqida gap etgan gap ketgan edi endi o'rganuvchining odoblari haqida gap boradi aytadilark yuqorida biz muallimning odoblari deb aytgan odoblarda muallimning shaxsiga doir bo'lgan odoblarni aytib o'tdik ha masalan birinchi aytganlari ixlos muhabbat va hokazo bo'lsa keyin odoblardan qiblaga qarab o'tirishi oppoq kiyinishi xushbo'ylanib kelishi chiroyli o'tirishi viqor bilan o'tirishi behuda xatti harakat qilmasligi a'zolarini o'ynamasligi telefon shunga o'xshagan narsalarga qaramasligi nigohini ustozdan uzmasligi u oldingi darsda nigohini yuzini shogirddan uzmaslik aytilgan bo'lsa endi xuddi o'sha odoblar muallimni shaxsiga doir odoblar aynan o'rganuvchining shaxsiga ham doir bo'ladi deb aytadilar ya'ni bekordan harakatlanmaslik behuda qaramaslik nigohni aqqa aqqaboqqa tashlamaslik alanglamaslik va hokazo yuqorida u odoblar aytib o'tildi tahorat bilan o'tirishlik albatta darsga kelayotib tahorat bilan o'tiring ikki rakat namoz o'qib olishlik darsdan oldin mana bu narsalar mustahab bo'ladi aytmoqchilarki yuqorida mu mu muallimga o'qituvchiga doir odoblarni hammasi o'quvchiga ham lozim bo'ladi mana endi biz o'zimizga bir qaraylik biz ilm olayotgan paytda shu odoblarni kelishtiryapmizmi hatto onlaynda ham onlaynda ham xuddi shunga biz rioya qilishimiz kerak maktablarda shunga rioya qilyapmizmi ustoz rioya qilyaptimi tolib rioya qilyaptimi yo'q qilmayapti natijada ilm hosil bo'lmayapti ma'lumotlar olinyapti insonlarni ziyoniga ishlaydi ba'zilari ko'plari ilm odob bilan olinmasa u manfaatli ilm bo'lmaydi demak biz o'zimizni avlodlarimizni yaqinlarimizni shogirdlarimizni va qo'limizu tilimiz yetgan hamma joyni mana shu odoblar bilan shakllantirishimiz kerak bularni talab qilishimiz kerak o'rgatishimiz kerak bizda <laughs> ko'pincha biz, biz diyorlarda mustamlaka davridan keyin madaniyat tarzida yani tarzidayoki erkinlik suratida beodoblik xuliganlik bepisandlik beyuzlik suratlari kirib kelgan oruslardan kelgan bizga bi, bi, bi e, bir qancha g'aliz qo'pol juda judayam bir jirkanch odatlar e, o'tgan ulardan e, hammasidan tozalanishimiz kerak insonni yuziga gapirish baqirish e, beyuzlik qilish ba'zi so'zlarni qo'pol ishlatishlik va hokazolar o'tgan hozir endi mana ustozini uradigan talabalargacha yetib kelindi oxiri bu mana shu holatga yetib kelishimizga sabab biz islomiy odoblarni tark qilganimiz bo'lgan avvalda boshlanishda işte, go'yoki erkinlik go'yoki bir hurriyatga o'xshab ko'rinadi lekin kelajakda keyingi avlodda u huriyatmas huliganlikka o'tadi olloh o'zi saqlasin bu yerda siz tushunmanki o'sha o'ris tabiatlar agar ustozga shunday bir kishi odobli bo'lsa so'zini qaytarmaydigan bo'lsa uni yonida sukut saqlaydigan bo'lsa buni go'yoki e, hurriyatni man qilish yoyinki yani bolani erkini yo'qotish yoyinki yani uni bir manqurtga aylantirish yoyinki yani Bu dogma deb qo'yishadi de, agar ma'lum tushunchalarda mahkam tursa bu narsalar hammasi e, asalni yomonlagandek gap kimdir asalni e, bu aridan chiqqan bir chiqindi undoq bundoq deb yomonlab kishilarga xunuk ko'rsatishga urinadi muqobilida naqadar shaffof suv deb aroqni maqtashga o'tadi holbuki oqibatiga qaraganingizda aroq insonlarga musibat asal insonlarga shifo bo'ladi ba'zi e, adam, bir odamlar shunday kishilarni ongini zaharlab aldaydi buni mantiq ilmida logikada mug'olata deyiladi bu narsalarga e'tibor qilmaslik kerak balki ularga qarshi kurashish kerak musulmon odam o'zining odobini saqlashi kerak boshqalarga odob o'rgatish kerak boshqalardan beodoblikni o'rganmasligi kerak odob nima odob qarshingizdagi kishiga xush keladigan munosabatni qilishingizdir endi yuqoridagi muallimni haqida muallimni shaxsiga doir odoblar aynan o'rganuvchiga ham lozim bo'larkan yana qo'shimcha aytadilarkitolibiy ilm uni ilm tahsil qilishdan chalg'itadigan turli sabablardan uzoq bo'lsin faqatgina hojat darajasida zarur bo'lgan ishlargagina e'tibor qaratishi mumkin shug'ullanishi mumkin hojat deganimiz ilgari ham aytganmiz hojat bo'lmasa inson qiynalib qoladigan narsalar masalan sovuq ushda qalinroq kiyimni bozordan olib kelish masalan qorin ochdi issiq ovqat yeomasa bo'lmaydi inson mana shunga o'xshagan hojatlarida mashg'ul bo'lishi mumkin talabi ilmdan boshqa narsa bilan ammo hojatdan tashqari narsalarga mashg'ul bo'lishi mumkin emas telefon o'ynash bo'lsin o'yin o'ynash bo'lsin telefonda ulfatlar bilan yoki dugonalar bilan laqillab o'tirish bo'lsin ko'ngil yozish bo'lsin o'n besh daqiqalik choyni ustida bir soat gaplashib o'tirish bo'lsin yoinki boshqa ko'ngil ochar huzurbaxsh narsalarni tomosha qilib o'tirish bo'lsin bu narsalardan o'zini uzoq tutish kerak nafaqat bunaqangi bema'ni lag'u narsalardan yoi gunohlardan balki savobli ish bo'lsa ham manfaatli bo'lsa ham tolibiy ilm o'zi o'qiyotgan darslikdan boshqa kitoblarni olmasin ulamolar shunday deydi tolibi ilm tahsilni oxiriga yetkazguncha o'sha talaba ilmda hozirda tahsilda o'qiyotgan ilmlaridan tashqari o'sha kitoblardan o'zining barnomasidagi muqarrar deymiz ya'ni programma kitoblaridan tashqari kitobni olmasin nafaqat o'qimasin olmasin bir yo'l toyinki javonda tursa ko'zi tushib bir kun undan ozgina o'qib bir kun bundan ozgina o'qib o'zining asosiy darsidan chalg'inmasin shayton unga vasvasa qiladi palon e, narsa o'qi piston narsa o'qi deb natijada o'zini darsidan chalgqiydi faqatgina faqatgina tartibli ravishda agar bir kishi mutolaani ochish uchun a e, masalan o'sha o'zining bilimini chuqurlashtirish uchun ma'lum kitoblarni adabiyotlarni qo'yib shuni bir chetdan o'qiyotgan bo'lsa vazifa qilib u bo'ladi e, lekin opon chopan undan badan o'qiydigan bo'lsa u ziyon qiladi u ham o'sha kundalik darslaridan oshganda bo'sh vaqtiga besh bet o'n bet mutolaa uchun o'qishi nazarda tutiladi shunda mumkin bo'ladi endi kitobdanki manfaatli bo'lgan ilmdanki darsidan chalg'itadigan bo'lsa yuz o'girish kerak ekan u bilan mashg'ul bo'lmaslik kerak ekan kitobdan boshqa narsa bilan ulpatchilik bilan E, gapgashta bilan yoyinki ko'ngil ochar narsalar bilan band bo'lish erta qachon joiz bo'lmaydi talabiy ilmni oyog'iga botveradi boshqalar o'ynayaptiyu e, o'ynayversin ular olim bo'lmaydi siz olim bo'ladigan odam o'ynamaysiz faqatgina tana toliqqan paytida zehn toliqqan paytida tana va zehnga oz dam berish uchun rohat berish uchun g'ayratini quvvatini qaytaib olish tiklash uchungina ozgina vaqt shug'ullanishi mumkin masalan sport bilan shug'ullanishi mumkin jism jismoniy tarbiya yo shunga o'xshagan narsa bilan shug'ullansa bo'ladi ammo bu o'ta cheklangan va o'sha jiddiy darslarga quvvat beruvchi g'ayrat beruvchi tarzda o'sha miqdorda bo'lishi kerak xolos masalan haftada bir marta ikki marta bir soat ikki soatdan sportga chiqishi mumkin lekin e, har e, kuni kunimas har kuni ko'ngil ko'ngilocharga chiqish kerak emas va hokazo kishi o'zini qolipga ke solishi kerak bo'ladi arablarda bir gap borxusu misrliklarda olloh bir narsani bersa bir narsani evaziga beradi deydi ya'ni iz ko'p narsaga erishmoqchimisiz ilmda ko'pchilik erishib yurgan ko'p narsadan kechishingiz kerak bo'ladi ko'pchilik erisha olmagan ko'p ilmga erishmoqchimisiz ko'pchilik band bo'lgan ko'p ishdan kechishingiz kerak bo'ladi shunda o'sha muqobilga erishasiz inshaalloh demak hojatidan tashqari uni darsdan chalg'ituvchi narsalarga mashg'ul bo'lmasin keyingisi qalbini nopokliklardan kirliklardan tozalashi lozim bo'ladi qur'on o'rganayotgan yigit qur'on o'rganayotgan tolib tolibalar qalbini qur'oni karimni unda joylashihi uchun Qal qalb qur'onga loyiq salohiyatli bo'lishi uchun qur'oni karimni hifziga yodlashga undan samara olishga layoqatli bo'lsin uchun qalbni kirliklardan tozalash kerak de bo'ladi nima o'sha kirliklar o'ylamang u kirlik deganda shu e, birovni uyga o'tqo'yibyoigan darajada yomon ko'rish deb yo'q qalbda kirliklar turlicha şey bo'ladi nafsdan bo'ladi ya'ni nafsingiz odatlangan gunohlar qalbga kirlik bo'lib yopishadi shaytondan bo'ladi vasvasalar shuningdek kibr o'zini katta olish boshqalardan ustun bo'lishga erishish ir, intilish rahbarlikka intilish kabi illatlar ham bo'ladi boshqalarni oldida ajralib ko'rinish hammadan o'zini afzal ko'rishga intilish kabi illatlar ham bo'ladi o'ziga baho berish o'zini yaxshi ko'rish o'zini ortiqcha ardoqlash e'zozlash yoyinki yani boshqani o'zidan kam bilish boshqani o'zidan past bilish yomon bilish men yaxshiman palonchi yomon deb o'ylash yoyinki yani hasad birovni yutug'ini ko'ra olmaslik va hokazo mana shu kabi kirliklardan toza bo'lsin alloh subhan va taologa qaratilishi lozim bo'lgan tuyg'ular muhabbat qo'rquv umidvorlik kabi turli qalb munosabatlarini allohdan boshqaga o'sha tarzda qaratish ham qalbga dog' bo'ladi kirlik bo'ladi tavhidga zid bo'ladi e, masalan ovqatni ortiqcha yaxshi ko'rish namozdan ko'ra yoiki yani ma'lum o'yinni ibodatdan ko'proq yaxshi ko'rish kabi narsalar ham qalbga kirlik bo'ladi yani o'sha muhabbatni borligini o'zi kirlik bo'ladi shu kabi yana boshqa kirliklar bo'lishi mumkin birovni xafa qilish qalbga dog' tushiradi birovdan xafa bo'lib gina saqlab yurish ham qalbga dog' bo'ladi to'siq bo'ladi birovni xafa qildingiz to'g'ri bunda ham gunoh qalbingizga dog' o'ylamangki shu birovni xafa qilmasam bo'ldi birov meni xafa qilsa ham yaxshi bo'laman deb o'ylamang yo'q birov xafa qilsa xafalik qalbingizda qolib o'sha odamdan gina saqlab yursangiz ozor bermayapsiz javob qaytarmayapsiz lekin ichingizda shu odamdan bir xafaligingiz bor ko'rs ko'rishgigiz kelmaydi ginangiz bor o'sha ham qalbga dog' bo'ladi ginaku tushunarlimi ana shunday narsalardan qalbni tozalasin shahvatlardan vasvasalardan e, turli yuqorida sanalgan illatlardan tozalasin qalbni nima uchun toyinki qur'onni qabul qilishga solih sal bo'lsino'i o'sha qalb yaroqli bo'lsin uni yodlashga qalbga joylashga undan samara hosil olishga ham loyiq bo'lsin gohida yodlaysiz ammo qur'ondan samara olmaysiz gohida o'qiysiz ammo yodlaolmaysiz shu paytda siz nima meva yesammikan mayiz yeymikin balozir yeymikin asal choy ichaymikin deb o'zingizni urintirasiz u narsalar ham yordam berishi mumkin lekin ko'proq qalbga qarash kerak inson o'zini axloqiga kerak va mehnatni to'xtatmaslik kerak gohida odamlar masalan odam toliblarda bo'ladi yaxshi yodlayotgundim palonchi bundoq degundi man yodlanmay qoldim deydi u ham nisbiy bo'lishi mumkin sabab ko'pincha inson aybi o'zida bo'ladi shuning uchun qur'on qalbingizga kirmayotgan bo'lsa yoki yodladingizu chiqib ketib qolyapti yoki yodladingizu ammo undan foyda olmayapsiz qalbingizga undan bir nur hosil bo'lmayapti ma'rifat hosil bo'lmayapti undan sizni axloqingizda hayot tarzingizda samara ko'rinmayapti demak qalbingizda qanaqadir illat bor o'sha darajalarga qarab ba'zisi mana shu yuqorida aytilgan hifz samara olish kabi bazilatlar hosil bo'lmay qolishi mumkin ba'zi odam qur'onni yodladimi deydi yoki falon kishini shu illati bor masalan kibrli lekin qoriu deyishingiz mumkin lekin samara olmayotgan bo'ladi u qur'on nima kerak unga u uni ziyoniga hujjat bo'ladi shuning uchun bu kishi ta'kidlayaptiki qur'onga qur'on ilmiga ma'rifatiga va undan samara olishga qalb solih bo'lishi uchun qalbni tozalash kerak ba'zan hatto hifzi uchun ham yodlash uchun ham qalbni tozalash kerak tushunarlimi demak keyingi odob qalbni tozalash har kim qalbim toza deyaveradi hech kim qalbim qora demaydi lekin qoralik hammada bo'ladi kimiki men yaxshiman qalbim toza deyaptimi o'sha odamni qalbida kirlik bo'ladi qalbimda kirlik bormikan tozalashim kerak deb turgan odamni qalbi toza bo'ladi inshaalloh nima uchun u kishi imon navaiy bu odobni aytyaptilar chunki hadis sharifda rasululloh sollallohu alayhi

bilib qo'ying o'sha parcha go'sht qalbdir dedilar ushbu hadis sharifda rasuli akram alayhissalotu vassalom uzun hadis rivoyat qilingan albainni sharhida biz buni aytib o'tganmiz hozir bu yerda qisqa aytamiz rasuli akram alayhissalotu vassalom insonning o'zgarishidagi o'zak omilga ishora qilganlar balki o'shani ochiq aytganlar insonning qalbi solih bo'lsa butun badani solih bo'ladi qalbi to'g'ri bo'lsa badani to'g'ri bo'ladi qalbi sog'lom bo'lsa badani sog'lom bo'ladi qalbi buzuq bo'lsa badani buzuq bo'ladi bo'ladi hop nima u solihlik nima u fosidlik nima u salohiyat nima u fasod to'g'rilik nimayu buzuqlik nima bu yerda solihlik boshqa o'rinlarda ham biz aytganmiz bu yerda yana ta'kidlaymiz har bir narsada salohiyat o'ziga yarasha bo'ladi salohiyat nima yaratilmish narsaning yaratilishidan ko'zlangan maqsadga yaroqli bo'lishi muvofiq ishlatilish yaroqli bo'lishi salohiyat deyiladi yaratilmishning yaratilishidan ko'zlangan maqsad va vazifaga yaroqli bo'lishi salohiyat deyiladi masalan telefon muloqot uchun yaratilgan ishlab chiqilgan muloqotga gaplashishga yarab tursa u yaroqli bo'ladi solih bo'ladi ammo muloqotga yaramay qolsa u buzuq bo'ladi fosid bo'ladi shuning uchun telefoningizni ekrani sinsa agar telefonim buzildi demaysiz ekrani sindi deysiz chunki u hali muloqotga yaroqli qachonki muloqotga yaramay qolgan paytda uni buzildi deb aytasiz e isloh islah. şey nima isloh o'sha yaroqli holatga holatga olib kelish yaroqli holatini saqlash bo'ladi ifsod buzish nima yaroqliligini ketkazish bo'ladi o'sha şey vazifasini bajarmaydigan yoki noqis bajaradigan qilib qo'yish bo'ladi masalan piyola suv ichish uchun chiqarilgan u suv ichishga yarab tursa u salohiyatli solih bo'ladi lekin u masalan piyolani hajmi katta bo'lib ketib insonni og'zidan katta bo'lib chelakka o'xshab qolsa suv ichaman desangiz labingizni atrofidan suv oqib tushadi demak ichishga yaroqli bo'lmayapti choy ichishga og'iz bilan ichishga yaroqli bo'lmayapti demak u piyola sifatida solih emas fosid buzilgan yoyinki yani atroflari uchgan singan labingizni qo'yaman desangiz yirtadi lab yoki og'ritadi demak u suv ichishga yaroqli emas buzilgan bo'ladi solih bo'lmaydi yoki teshilib qoldi piyala choy quysangiz tagidan oqib ketyapti suv ichishga yaroqli emas demak u fosid bo'ladi solih bo'lmaydi tushunarlimi endi insonning jasadi qachon solih bo'ladi u solihdan bo'ladi bu yerda sog'lom bo'lib bekir bo'lib kasal bo'lmaydi shu doim kasal bo'lmasdan shaol shamollamasdan yuradi demoqchi emaslar bu yerda bu yerda badanni salohiyati badanning jismning a'zolarning yaratilishidan ko'zlangan maqsadda ishlatilishi o'sha maqsadlarga yarab turishi bilan belgilanadi masalan til nima uchun berilgan birovni so'kish uchun emas haqorat qilish uchun emas g'iybat qilish uchun yoyinki yani chaqimchilik qilish uchun yoki yani birovga ozor berish uchun berilgan emas balki til olloh subhana va taoloning zikri yaxshi so'zlar aytish iliq fikrlarni aytish go'zal duolarni qilish kabi xayrli ishlarga yaratilgan chunki insondagi hamma a'zo jannatni sotib olish uchun kalb berilgan ko'z ham xuddi shunday qo'l ham xuddi shunday hatto qalb ham qalb nima uchun berilgan unda allohning muhabbati jo'sh urishi uchun unda yaxshiliklar ezguliklar go'zal axloqlar shakllanishi uchun endi qalb o'sha o'zining yaratilishidan ko'zlangan maqsad tavhid ixlos alloh subhanahu va taologa bo'lgan muhabbat allohga taslim bo'lish ollohdan rozi bo'lish allohga bog'lanish kabi yaratilishidan ko'zlangan maqsadlarga yarasha ishlasa o'sha maqsadlar unda hosil bo'lsa ana tanani hamma a'zolaridan uning yaratilishidan ko'zlangan maqsad va vazifaga muvofiq amallar sodir bo'ladi qalb solih bo'lsa badan solih bo'ladi degani shu qalbda allohni muhabbati bo'lsa u odamni og'zidan yomon gap chiqmaydi qo'lidan birovga ozor yetmaydi oyog'idan birovga aziyat yetmaydi aqlidan insonlarga ziyon yetmaydi balki uning barcha quvvatlari barcha a'zolari ezgulikka yaxshilikka insonlarga manfaatga go'zallikka xizmat qiladi qachon qachonki o'sha qalb solih bo'lgan paytda kimniki amalida bir xatolik egrilik bo'lsa bilingki qalbida egrilik bor birov chaqimchimi qalbim toza demasin qalbida egrilik bor birov g'iybatchimi g'iybat qilib qo'yyaptimi qalbida egrilik bor yomonlik bor qalbim toza demasin birov ikkinchi odamdan haqorat eshitsa so'kini demak qalbida o'sha najosat kirlik bor qalbida o'sha yomon so'z borki tiliga chiqyapti birov birovga xiyonat qilyaptimi demak qalbida xoinlik bor qalbida illat bor maraz bor birov yolg'on gapiryaptimi demak qalbida o'sha razolat bor va hokazo shuning uchun aytdilarki o'sha qalb solih bo'lsa badan solih bo'ladi o'sha qalb o'sha parcha go'sht fosit bo'lsa buzilsa butun badan buziladi endi yani go'sht deganda bu yerda rasuli akram alayhissalotu vassalom siz bilan biz tushungan fonus susmon qon otib turgan yurakni aytmayaptilar balki o'sha şey yurakni bir qismi bor lahta go'sht sifat shuni aytganlar lekin şey u o'sha parcha go'shtni o'zini emas balki unda joylashgan ruhning qalbini nazarda tutganlar odatda arablarda bir majoz bor joyni zikr qilib joylanuvchini nazarda tutish bor masalan aytasiz man shu uyni yaxshi ko'raman shu xonadon bilan yaqinman deysiz u eshiklari bilan devori bilan emas u yerdagi odamlar bilan yaqin bo'lasiz lekin o'sha odamlarni nazarda tutib uy xonadon deb zikr qilasiz yoiki man andijonni yaxshi ko'raman deysiz andijonliklarni demoqchisiz andijonliklarni demasdan andijonni yaxshi ko'raman deysiz joyni aytasiz lekin maqsadingiz o'sha joydagi insonlar bo'ladi joydagi joylashganlar bo'ladi xuddi shuningdek rasul akram alayhisalotu vassallam bu hadisi salifda parcha go'sht deganda ayni go'shtni o'zini aytmayaptilar o'sha go'shtda joylashgan ruhning qalbini aytyaptilar insonning tanasida ruh tarqalgan bo'ladi zarra zarra bo'lib butun badanga joylashgan bo'ladi ichkarida o'shanda ruhning qalbi yani o'zagi bo'lgan quvvati asosi bo'lgan e, motori o'sha aytilgan parcha go'shtni ichida joylashgan bo'ladi o'shaga to'g'ri keladi shuning uchun o'shani zikr qildilar allohu alam demak mana shu qalb toza bo'lsa a'zolar toza bo'ladi degan hadisi sharifga binoan kishi qalbiga qur'on kirishi uchun ilm kirishi uchun qalbini tozalasiz deydilar <laughs> bir hikmatda shunday deyiladi naqadar yaxshi aytiladi aytadiki e qalb ilm uchun mos bo'ladi yer ekin uchun mos bo'lgandek qalb ilm uchun poklanadi yer ekin uchun poklangani kabi masalan yerda qurt qumursqa bo'lsa sho'r bo'lsa shu kabi shag'al bo'lsa axlat bo'lsa u yerda bir ekin u'nmaydi

tolib ilmning odoblaridan yana biri muallimini oldida tavozuli bo'lsin muallimiga nisbatan o'zini quyi olsin past olsin unga nisbatan odobda tursin agar shu unga ta'lim berayotgan o'sha kishi undan kichik bo'lsa ham yoshi kichik bo'lsa ham unchalik mashhur bo'lmasa ham undan ko'ra notaniqroq bo'lsa ham hatto salohiyati va nasabida undan quyi bo'lsa ham yoki boshqa sifatlardan undan quyi bo'lsa ham muallimini oldida o'zini quyi olsiz siz bir kishidan qur'on olyapsiz yoki ya fiqq olyapsiz yoki boshqa bir ilmni olyapsiz yoki masalan fizika olyapsiz matematika olyapsiz yoki ya tarix u sizdan kichkina bo'lsa ham undan o'zingizni quyi tuting past tuting ha uka demang ustoz deng uni oldida tavozu degan o'zini yerga olib past tutish degani teham tutmang nafaqat baland tutish mumkinemas yo'q teng ko'rish ham mumkin emas o'zingizni qo'yib past tuting yerdek tuting o'zingizi uning oldida odob bilan bo'ling borida ham yo'g'ida ham agarchi sizdan kichkina kette bo'lsa ham katta bo'lsa erta qachon katta bo'lsa kattalik hurmati ham qo'shiladi shuningdek sizdan nasabini nasabi past bo'lsa ham siz masalan to'razodasiz saidzodasiz u bir oddiy bir masalan qulning farzandi yoki o'zi ham qul masalan tiz csuking uni yonida men nasabim ulug' man ulug' zotlarni farzandiman demang u ota onangiz amali nasabi o'ziga siz buni oldida hokisorlik bilan turishingiz kerak agarchi u sizni hurmat qilib payg'ambarzoda deb saidzoda deb yoki ustozimni farzandi deb sizni yuqoriga qo'ysa ham siz uni oldida o'zingizni past tuting hatto nafaqat nasabda hatto salohiyatda amalda ham taqvoda ham o'zidan past deb ko'rsangiz ham undan o'zingizni past tuting ko'rib qoldingiz bir ishini ko'rdingizki taqvoda siz o'ylaganchalik emas lekin ilmidan foyda olishingiz uchun ha bu odamni taqvosi men o'ylaganchalik emas ekanu deb turib ko'nglingiz sovib undan qaytib olmang balki uni yonida o'zingizni past tuting iloji bo'lsa tabir qiling bu kishi meni ko'zimga ko'ringan falon ish beodoblik bo'lib ko'ringandir o'zi asli falon narsani qasd qilgandir balki deb tabil qiling kılın. tabil qilolmay qo'ygan paytingizda mani ahlim yetmas shekilli deng va tavozuni qo'ldan bermang o'zingizni past oling men o'ylaganchalik taqvo emas ekan deb turib uni mensimay qo'ymang ilmidan bebaro qolasiz nima uchun chunki birinchidan taqvoni o'lchami ko'pchilikda to'g'ri emas o'zizcha taqvo deb o'ylayotgan narsa taqvo emasligi mumkin siz taqvo emas deb o'ylayotgan narsa taqvoga zid bo'lmasligi mumkin xato qilgan bo'lasiz boringki siz taqvoni to'g'ri topdingiz ham deylik u odam o'sha siz taqvosiz deb ko'rgan bir ishda xatokordir ammo boshqa jihatdan uni afzalligi bo'ladi o'sha fazilatlaridan qulib qolasiz shuningdek uning ilmidan bebahdo qolasiz kishi muhabbat qo'ymasa ustoziga undan ilm yuqmaydi ustozini yaxshi ko'radi keyin unga ilm yuqadi ustozingizni yaxshi ko'rishingizni <laughs> o'zi ham yetmaydi ustoz sizni yaxshi ko'rgan paytda sizga ilm yuqadi ustoz sizni alohida yaxshi ko'rsa sizni qancha yaxshi ko'rsa siz uni yaxshi ko'rishingizni ustiga u sizni yaxshi ko'rsa ana sizda ilm hosil bo'ladi insho shuning uchun ustozga nisbatan odobni saqlang agarshi ko'zingizga u biror jihatdan quyiroq ko'rinsa ham yana keyingi odob tolibi ilm olimga ustozga nisbatan o'zini quya olib tavozuli bo'lishini aytgan bo'lsak avval endi aytamizki ilmni o'ziga ham tavozuli bo'lsin ilmga munosabatda tavozuli bo'lsin shunda uni ilmga tavozuli bo'lganda ilmga o'zini hokisor tutganda u o'sha ilmga erishadi ilmga tavozu qanday bo'ladi masalan kitobni ulug'lash bilan bo'ladi chunki u kitobda ilm yozilgan mushabni ulug'lash birinchi o'rinda boshqa ilm kitoblarini ham ulug'lash kerak ulug' olimlardan birlari bundoq qarasalar shogirdlaridan biri kitobning ustiga siyohdonni qo'yib qo'yibdi shunda aytgan ekanlarki sen sabara topmaysan sen sen natija ko'rmaysan degan ekan shuningdek barcha ahli ilmlarni tolibiy ilmlarni hurmat qilish ilm hurmatidan xususan darsdoshlaringizni ustozdoshlaringizni siz bilan ilm olayotgan kishilarni ularni oldida o'zingizni past tuting man o'n pola o'qidim sen hali bir polasan deb undan baland tutmang o'zingizni yoiki men bir kunda uchta dars olyapman palonchilar ikkita olyapti bitta olyapti deb ularni past sanamang ularni oldida o'zingizni past tuting şey o'sha ilmga bo'lgan tavozu bo'ladi bu ular ilm ahli siz ko'proq o'qigan bo'lishingiz mumkin lekin ular ham ilm ahli o'zizdan yuqori bo'lgan o'ziz bilan teng bo'lganlarga nisbatan albatta o'zingizni past tutasiz lekin o'zizdan orqadagilardan ham o'zingizni past tuting chunki ularda ham ilmdan bir parcha borki ularga nisbatan tavozu ilmga nisbatan tavozu bo'ladi ularni oldidagi hokisorligingiz ilmga bo'lgan hokisorlik bo'ladi shundan ilmni topasiz yana yana ilmga bo'lgan tavozu barcha ahli ilmlarni oldida hokisor bo'lish ularni e'zozlash hurmat qilish muallim muallim o'qituvchi erta qachon birinchi o'rinda ularni yuqorida aytildi lekin undan tashqari boshqa ahliy ilmlarni ham e'zozlash ulug'lash kerak bo'ladi yana ilmga tavozudan ilmdan bir narsa kelsa bilmagan narsangiz unga tashnalik bilan hokisorlik bilan uni qabul qiling ilmdan bir narsa kelsa bir xabar kelsa hadis yo oyat kelsa sizni nafsingizga to'g'ri kelmasa siz sining uni yonida to'xtang ilmdan keldi bir xabarki ishingiz noto'g'ri darhol taslim bo'ling kibrga o'tmang o'zingizni katta olmang tovlash qilmang darhol bo'ysuning o'sha xabarga o'sha ilmga hadisdan oyatdan yoki ilmdan bir narsa keldi sizga xabarki sizni bir ishga buyuradi yoki bir ishdan qaytaradi darhol qayting va darhol buyrug'ini bajaring aks holda ilmni davozusini odobini joyiga qo'ymagan bo'lasiz va ilmdan bebari qolasiz ilm ma'lumotlarni yig'indisi emas ilm kalimalarni jumlalarini emas ilm qalbdagi nurdir ma'rifatdir uni alloh subhana va taoloning o'zi bandaning qalbiga solguvchidir uning uchun ilmni odobini kelishtirish kerak bo'ladi ilmni oldida o'zini hokisor tutish kerak bo'ladi ilmni ilmni oldidagi tavozudan ilm yo'lidagi xo'rlik va aziyatlarni xursandchilik bilan qabul qilish siz katta odam bo'lib go'yoki yosh katta bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yoki yani tanilib qolgan bo'lishingiz mumkin mashhur bo'lib qo'gan bo'lasiz gohida nima bilandir mol dunyo bilanmi qur'on bilanmi qiroat bilanmi yoki boshqa bir ilm bilanmi yoki vaz voizlik bilanmi yoki biror ish hunaringiz bilanmi qaysi bir sifat bilan bo'lsin lekin bir ustozni yoniga keldingiz ilm olgan cho'kalab o'tiring xotirjam o'tirmang o'zingizcha yoyilib o'zizdan kichkina toliblarni oyog'ini ostida o'tiring men katta odamman yuqoriga chiqishim kerak demang shu ilmga tavozu bo'ladi shu o'sha yerda birov xizmat buyurib ish buyursa sizni nafsingizga bir xo'rlik kelsa nafsingizga bir urib o'sha vazifani bajaring toliblarni kovushlarini to'g'ilab qo'ying tolib tolibalarni kirlarini yuvib qo'ying xizmatlarini qilib qo'ying ilmga tavozu jumlasiga kiradi bilmagan narsangizni birov tanbeh berganda darhol tan oling ilmga tavozuga kiradi bilmagan narsangizni birovda borligini bilsangiz emaklab bo'lsa ham borib tis cho'kib bo'lsa ham o'sha ilmni oling kibrlanmang shu odamdan olamanmi deb agar u ko'zingizga xunuk ko'ringan yoki siz mensimaydigan bir kishi bo'lsa ham borib tiz cho'kib oling ilmga tavozu bo'ladi alloma zamon bo'lib ketgan bo'lsangiz bir itboqardan it haqidagi ilmni olmoqchi bo'lsangiz borib tizzalab o'tirib itboqardan ilm oling ilim. it haqidagi ilmni ilmga tavozu bo'ladi ilmga oid xabarlarni ulug'lang ilmga oid asarlarni ulug'lang ilmga oid shaxslarni ulug'lang ilmga tavozu bo'ladi va hokazo tushunarlimi shunga aytyaptilarki ilmga tavozuli bo'lsin ilmga tavozuli bo'lish bilan unga erishadi bir nazmda aytganlarki ilm o'zini katta oladigan kishiga qarshi jangdir askardir xuddiki baland yerlarni baland do'ngliklarni qarshisiga sel turgani kabi sel baland tepaliklarga qarshi jang ochgani kabi ilm o'zini yuqori tutganga qarshi jang ochuvchidir baland bir adirliklar yoki bir do'ngliklar bo'lsa sel kelgan paytda hammasini yuvib tashlaydi ilm ham ana shunday o'zini katta oluvchi odamga qarshi jangdir jangchidir bu nima demoqchi ya'ni kimiki o'zini katta olsa ilm uni qulatadi ilm uni yakson qiladi u ilm bilan ko'tarilmaydi u ilmni qarshisida yiqiladi va halok bo'ladi ilmsiz johil qoladi yana aytadilar shuningdek tolibi ilmga lozim odoblardan o'zining ustozi muallimiga bo'ysunuvchan bo'lsin o'zicha aqllilik qilib aravoni olib qochmasin yutqazib qo'yadi o'zicha bilimdon tuygan ishlarida o'zi bilimdonsiz bilimsiz bo'ladi asli shuning uchun ustozga bo'ysunsin u bilan ishlarida maslahat olsin undan ishlarida maslahat olsin maslahatlashsin u bilan va uning maslahatlarini so'zlarini buyruqlarini topshiriqlarini qabul qilsin tavsiyalarini olsin xuddiki bir bemor aqlli bemorga o'xshabki nosih ya'ni xayrihoh va hoziq o'tkir tabibning so'zlarini aqlli bemor qanday qabul qilsa shunday qabul qilsin endi bemorki tabibning shifokorning so'zini olishi lozim ekan jaholat ham katta bemorlik bo'lib ham o'ta xatarli bemorlik kasallik bu jaholat jahollik ilmsizlik kasalligiga tabib bo'lgan ustozning so'zini olishi erta qachon lozim bo'ladi bu yerda biz e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan ba'zi nuqtalar bor ko'pchilik maslahat oladi lekin bilganidan qolmaydi o'zim bilan ko'p ishlaydi e, toliblar kelib maslahat oladi maslahat berasiz tajribangizdan kelib chiqib uzoq yillik o'rganishlardan ustozlarni maslahatidan kelib chiqib xo'p deydi bilganini qiladi keyin keyin xato qilaveradi xato qilaveradi o'nglanmaydi uni o'rniga ustozga o'zini topshirsa oson manzilga yetadi faqat bu yerda ustoz topishda adashmaslik kerak gap shu yerda ustoz haqiqiy o'sha ilmning ustozi bo'lishi kerak o'sha ilmning mutaxassisi bo'lishi kerak ustoz topishda kerak bo'lsa olti oy 5 oy mashvarat qiling maslahat oling izlaning to'xtaling oxiri lekin ustoz topdingizmi bo'ldi o'zingiz topshiring endi endi aralashmangn xuddiki tabib istaysiz bir yeringiz kasal masalan ko'zingiz yoki qorningiz og'riyapti siz birinchi doktor tabib istaysiz tabibni gapiga qaramaysiz hammadan so'raysiz palonchi falon kasallik bo'yicha eng yaxshi mutaxassis kim qaysi shifoxonaga borsam bo'ladi oshqozon bo'yicha masalan yoki ko'z bo'yicha yoki oyoq bo'yicha suyak bo'yicha eng yaxshi shifokor kim shuni so'raysiz shifokorlar nima deyapti deb so'ramaysiz birinchi o'lib mutaxassisni topasiz topdingizmi bordingiz endi tashxisingizni u oladi u qo'yadi tashxisni u belgilaydi davolanishni o'n kun ukol olasiz desa ho'p deysiz nimaga o'n kun yetti kunemas yoki o'n ikki kunemas deyilmaydi ho'p deyiladi falon falon dorini olasiz ho'p deysiz nimaga men asal choy ichmayman demaysiz agar shu tabibni haqiqiy egasini ishni egasini topsangiz o'shani aytganini qilsangizgina kasaldan shifo topasiz ammo u parhez per, buyursayu siz bilganingizni qilib xohlaganingizni yeyaversaiz u sizga bir dorini aytsayu achchiq ekan deb ichmasangiz ukolni buyursa og'ritadi deb olmasangiz siz, siz yaxshi bo'lmaysiz borgan sari kasalingiz og'irlashib oxiri o'limga halokatga oborasiz shuningdek nafs tarbiyasida ham qalb muolajasida ham ma'naviy illat bo'lgan jaholat johillikni ketkazishda ham ustozni tanlashda tabibni istaganday istang eng o'tkir shu sohaning haqiqiy egasi shifokorligi bilan mashhur bo'lgan odamni toping haqiqiy murabbiyligi bilan yoki muallimligi şey, bilan o'sha ilmning egasi ekani bilan ma'lum bo'lgan kishini toping topdingizmi endi o'zingizni topshiring bo'ldi aralashmang endi u sizni jaholatdan chiqarib o'zi kabi ahli ilm qilib yetishtirguncha qo'yib bering yani. endi agar aralashsangiz yoyinki yashirsangiz bir narsani yoki yani orqasidan boshqa ish qilsangiz buzasiz shifo topmaysiz shuning uchun bu kishi noseh xayrixoh va hoziq o'tkir tabibga bemor quloq solgani kabi quloq solsin deyaptilar a o'tkir ham bo'lsin xayrixoh ham bo'lsin chunki sizga yaxshilik istaydigan solih inson bo'lmasa gohida doktorna aytganini qilib battar kasal bo'lasiz sizga katta uzun yarim metrli ro'yxat yozib beradi dorilarga natijada sizni halok qiladi shuning uchun birinchi ustoz tanlayotganda shifokor tanlagandek insofli va mutaxassisni tanladingiz shifokorni ustozning ham nosih xayrixoh va hozik o'tkirini tanlang endi u tanlaganingizdan keyin ana endi o'zingizni topshiring falon kitobni o'qisangiz ho'p deysiz emas falonni o'qiyman demaysiz faloncha sanaysan deydi xo'p deysiz falon vaqtda o'qiysan deydi xo'p deysiz qilasiz falon vaqt kelasan deydi o'sha vaqtda kelasiz va shundagina ilmingizdan siz manfaat topishingiz mumkin tabibdan tabibni muolajasidan unga quloq solgan odam davo topgani kabi kishi muallimning so'zidan nasihatidan yo'nalish berishidan

ustozni aytganini qilish kerak ekan deb bir johilga o'zingizni topshirib aytganini qilib o'tiravermang o'zingizni halok qilasiz xuddiki chalasavod tabibga o'zingizni topshirsangiz u sizni badaningizni halok qilgani kabi aytadilarki ahliyati ya'ni salohiyati o'z o'z faniga mutaxassisligi demoqchi o'z faniga o'z sohasiga egaligi mukammal bo'lgan ya'ni mukammal sohani egallagan o'sha sohada salohiyati yetuk yetuk salohiyatga ega diyonati taqvosi amali mashhur zohir ma'lum ma'rifati tugal taqvodorligi taniqli bo'lgan kishinigina ustoz tutsin har kimdan olmasin ilmni bir kishi masalan ba'zida bo'ladi hadis mutaxassisi bo'ladi undan hadis ham olishadi fiq ham olaman deydi qur'on ham olaman deydi undan hamma narsa olaman deysiz natijada siz bitta sohani egasini olgan bo'lasiz qolganlarni egasini olgan bo'lmaysiz natijada siz o'sha şey ilmga yetisha olmaysiz umringizni zoyi qilasiz shuning uchun har bir sohada o'sha sohaning mutaxassisiga murojaat qilish kerak o'zi hali uch poryotlab to'rt para butun qilmagan birovni qoli qilaman deydi o'zi qur'onni yodlagan ammo esdan chiqarib yuborgan hofiz chiqaraman deydi o'zi hali fiqda bir oxirgi darajagacha o'qimagan fiqdan dars beraman deydi o'zi bir mazhabni kitobini tugatgan emas to'rtta mazhabdan gapiraman deydi tarjimonligi xolos ko'rinishida ilmli ilmgi o'xshaydi tarjimon sizni ko'zingizga ilmli ko'rinadi ana u kishilardan ilm olish fiq fiqq olish joiz emas chunki u sizni aldaydi ilm olyapman deb murakkab johil bo'lib yetishib chiqasiz olloh saqlasin shuning uchun ahliyati bo'lsin salohiyati bo'lsin va diyonati ma'lum bo'lsin taqvodor bo'lsin ba'zan birov ba'zi bir ilmga ma'lumotga ega bo'ladi taqvolik bo'lmasa u talabani to'g'ri yo'naltira olmaydi shuningdek talabaga zulm qilishi mumkin talabaga samimiy bo'lmasligi mumkin shuning uchun diyonati dindorligi ma'lum bo'lgan kishilarni ustoz tuting bu hamma fanda hozir aytilayotgan gaplar hamma ilmda shu imkon qadar ma'rifati aniq bo'lgan va o'zini saqlashi o'zini nopok ishlardan yomon ishlardan nomunosib ishlardan saqlash bilan mashhur bo'lgani taqvodor parhezkorlik bilan mashhur bo'lgan kishini tanlang shundangina ilm oling endi bir ilmni haqiqiy mutaxassisni topdingizu taqvoda unchalik emas taqvolisini topolmasangiz o'sha taqvosizdan ham bo'lsa olasiz taqvosizligidan ko'z yumasiz aybini yashirasiz ustozingiz sifatida bir xilda e'zozlaysiz shunda inshaalloh o'sha ilmni olib o'tasiz muhammad ib sirin va molik bnu anis alloh ularni rahmat qilsin va ulardan boshqa ba'zi bir ulamolar aytganlarkibu ilm ya'ni risolat ilmi kitobu sunnat ilmi bu ilm dindir diningizni kimdan olayotganingizga bir qarab qo'ying umediadagi mashhurligiga qarab olavermang voizligiga qarab ishquvoz bo'lmang kimlardir aytmagan gap aytib qo'ygan bo'lsanglar xursand bo'lavermang o'shanga olib boravermang bolangizni yo'q u siz qaysi sohadan uni ustoz tutyapsiz o'sha sohada yetukligiga amin bo'ling va umumiy diyonatiga amin bo'ling taqvodorligiga ishonch hosil qiling keyin unga o'zingizni ilmga yoki farzandingizni topshirishingiz mumkin chunki olayotgan diningiz u ilmingiz u dindir namoz o'qish farzdir degan ilm u dinu aqdi nikohda guvohlar shart ilm u dinu tushunarlimi va alayhi an yanzura ila al ihtiram va kamala ahliyati va yana odablardan biri o'zining muallimiga tolibli ilm hurmat nazari bilan qarasin istab istab shu ustozga to'xtadimi shu ustozning yetuk salohiyatga ega ekanini o'ziga ta'kidlasin shunga taslim bo'lsin shunday qabul qilsin shunday e'tiqod qilsin bo'lmasa ilm ololmaydi o'sha şu ustozdan shuningdek ustoz tanladimi ustozining tabaqasi ya'ni ustozi tenqurlar ustozining أستاذه أولاد بارك أولاده. هم أصدقم وكان بعض المتقدمين إذا ذهب إلى معلم إلى معلمه تصدّق بشيء وقال اللهم أستر عيب معلمي ولا تذهب بركة علمه مني. oldingi ulamolardan birlari ustozlarining oldiga yurar ekan ozgina sadaqa chiqarib qo'yar ekanlar tolib ilm o'ziga yarasha beradi sadaqa chiqarib bir muhtojga berar kanda duo qilar ekan parvardigor muallimimning ustozimning aybini mendan to'sib qo'y va uning ilmining barakasini mendan ketkazib qo'yma ustozida biror ayb ko'rib nuqson ko'rgan odam uni ilmidan ololmay qoladi har qanday ustozni bir kamchilik bo'ladi hammamizda borku kamchilik siz o'zingiz masalan o'zingizga qarang muhammad alayhissalom kabi mukammalmisiz kamchiligi yo'q yo'q bo'lishi mumkin emas demak aybingiz bor e, sizda bitta ayb bor unda ham bitta ayb bo'lishi tabiiy sizga o'xshagan inson sizda ikkita bo'lsa unda uchta bo'lishi mumkin lekin baribir aybdor hamma demak har kim agar birovdan ayb istaydigan bo'lsa hamma aybdor bo'lib hamma pastga şey urilishiga to'g'ri keladi yo'q balki muallimingizni aybini e'tiborsizlikga oling ko'zi yuming modom gunoh bo'lmasi kamchilik bo'lsa odobdagi kamchilik ba'zi bir ilmiy xatolar bo'lsa uni aybini ko'rmagandek bo fazilatidan bahlo olishingizc shuning uchun o'sha saraflardan bittalari oldingi ulamolardan bittalari muallimini oldiga borar kan darsga bir muhtojga ozgina mablag' sadaqa qilib duo qilarkan parvardigor muallimimning aybini manig ko'zimdan to'sgin uning ilmining barakasidan meni mahrum qilib qo'ymagin mashhur bo'lgan shogirdlari bor o'sha kishi bo'lishi kerak bu yerdagi rabiyda murod aytadilarki imom shofiyning shogirdlari imom shofiy qarab turarkan suv icha olganmasman u kishini oldida haybatlanganimdan u kishini ehtirom qilganimdan mahobatlarini saqlaganimdan imom shofiy qarab turarekan suv ichgan su emasman shu qadar hurmat qilganlar yani ana unda shundagina ilm hosil bo'ladi <laughs> قال من حق المعلم عليك أن تسلم على الناس عامة وتخصه دونهم بتحية حضرت علي رضي الله عنه دان قال دا دا إن يان روايته وكشاية معلمين إي طالب علم سين زمن دقي حق لردان بر ونين غزولي كرغانين ده ونجا الله هيدا سلام برشين جماعتك الله هيدا سلام assalomu alaykum deb kirib o'tiravermang darsga endi dars paytida ustoz gapirayotgan bo'lsa salom berilmaydi chunki u ustozi bo'ladi vaalaykum assalom deyishni ham vojib qiladi bo'ladi darsda boshqa vaqt darsdan oldinroq kirib o'tirish kerak o'zi asli kirsangiz ustoz o'tirgan bo'lsa shogirdlar bilan o'zaro masalan gaplashib nimadir o'tirgan bo'lsa darsdan tashqari salom bering ustozga assalomu alaykum keyin boshqalarga assalomu alaykum deb salom bering bu hazrat aliyni nasihatlari birinchisi demak ustozga xossadan salom berish ikkinchisi ro'parasida o'tirish o'ngda chapda o'tirish ham mumkin lekin afzali ro'parasida o'tirish bunda o'zaro bog'lanish kuchliroq bo'ladi ustozning ilmi fayzi ko'proq o'tadi inshaalloh ustozning nigohi ham ko'proq tushadi sizga ولا تغمزن بعينيك ustozni yonida qo'ling bilan bir narsaga ishora qilma bir tarafga ko'zing bilan ham imo qilmagin ustozni yonida iymon ishora qilma qo'ling bilan yoki ko'zing bilan balki teg o'tir hatto qoshing qovog'ing qimillamasnbiror kishini ustozingni oldida g'iybat qilma g'iybat harom doim lekin ustozingni oldida qilishing ustozingga ham beodoblik o'zini haromligidan tashqari gohida u joiz bo'lishi mumkin ustozingni haqqi ustozingni vazifasi bo'lishi mumkin u odamni xatosini yetkazish shunda ham sen g'iybat qilmaginrso'ramasa chunki g'iybat ustozni gunohga botqizadi shuningdek g'iybat ustozning ko'nglini xira qiladi uni yonida aytishlik uni gapirishlik beodoblikdir ustozning yonida o'tirarkansan yoningdagi odam bilan gaplashma biror narsani maslahat qilma pichirlashma ustozni yonida tek o'tir ashobi ikiromlar rasuli akram alayhissalotu vassalomni huzurlarida shunday o'tirardilarki deydilar boshlariga qush qo'nsa bo'lardi va u o'chib ketmasdi o'zo'ling qush qonadigan darajada tek o'tirish uchun qanday o'tirish kerak ana shunday odob bilan ilmni olishgan oldingilar ustozing darsni tugatib turaman desa etagidan ushlab olma ya'ni oldingi talabalarda bo'lgan ekan ilmga chanqoqligidan ustozni vaqti kam bo'lib turaman desa etagiga yopishib olib ustoz yana dars bering deb turib olar ekan shu ham odobdan emas deyaptilar ali roziyallohu anhu endi u kishlarni davrida bo'lgan ekan hozir manimcha topish qiyin bunaqa odamni hozir ustoz shogirdni etagida ushlab o'tiribdi bolam o'qigin ukam o'qigin deb shogird qochib yuribdi ilgari ilm ahliga va ilmga bo'lgan muhabbatdan ustozga yopishishgan ustoz masalan bir soat ikki soat dars berib turaman desa etagi yopishib yana bering tahsil yana olaylik deyishgan a xudoga shukur qutuldik dam olamiz endi emas yo ustozni dars berib charchab yoki darsdan boshqa narsaga o'tmoqchi bo'lsa darsda qolishga undashgan shu odobdan emas deyaptilar ustozing charchagan bo'lsa turib ketishiga yo'l qo'yma <messizlik> ustoz biroz dangasalanib toliqib qo'lgan bo'lsa unga qayta qayta murojaat qilib dars olaman deb uni qiynama balki imkoni bo'lsa u kishi imkon bersagina dars olishi mumkin man hozir bu gap menimcha hozirgi talabalarga ortiqcha ham bo'lsa kerak chunki ular hech bir ustozga yopishib yana dars bering deganlarini shu yoqqacha ko'rganimiz ustoz bilan qancha ham suhbat bo'lsang qancha u bilan birga bo'lsang undan zerikma unga to'yib qolma shunday muhabbatli bo'lgin shunda undan senga ilm yuqadi yana atadi yuqoridagi aytgan jumlalarimiz ya'ni ustozingni hamsuhbatligidan to'ymagin tolmagin degan gapgacha bo'lgan yuqoridagi jumlalar hammasi hazrati alining so'zlaridir mana shu u kishi irshod qilib ko'rsatgan shu go'zal sifatlar axloqlarga har bir kishi har bir tolib tolib ilm ega bo'lishi kerak shuningdek ustozini g'iybatiga qarab o'tirmasin qaytarsin agar qo'lidan kelsa ustozini birov g'iybat qilayotgan bo'lsa qo'shilib o'tirish emas indamay turishi ham mumkin emas balki qaytarsin o'zi asli har qanday g'iybatdan qaytarish kerak har qanday g'iybat halom bo'lganda ham gunoh kabira undan qaytarishingiz kerak lekin ustozga nisbatan bo'lgan g'iybat yana ham og'ir bo'ladi uni hech rioyatsiz to'xtatmasdan aytish kerak taqir u kishini gapirmang u kishini boshqa fazilatlari ham bor deb qo'yish kerak agar qaytarishga qodir bo'lmadi masalan kattaroq odam g'iybat qilyapti yoki kuchliroq odam g'iybat qilyapti unda o'sha majlisdan turib chiqib ketsin shogd ustozi yomonlanib turadigan majlisda ustozini yomonlaydigan odamlar bilan o'tirishi shogirdga joiz emas chunki bu ustoziga nisbatan hurmatini ketkazib qo'yadi va ustoziga nisbatan omonatdor omonatni ketkazadi ustozni oldida omonatdor bo'lmay qoladi u shuningdek u go'yoki o'sha g'iybatga quloq solgandan keyin qalbiga ustoziga nisbatan shubha kirib qolsa uni ilmidan bahra ololmay qoladi u ustozni odobini ham kelishtir <laughs> olmagan natijada o'zi ham o'sha ustozdan odob va ilm ololmaydigan samarasiz holatga kelib qoladi undan alloh saqlasin demak biz bugungi o'tgan odoblarimiz muallimga doir <laughs> odoblar <laughs> qisqacha qilib aytadigan bo'lsak muallimema o'rganuvchiga mutaallimga nisbatan odoblar qisqacha qilib aytadigan bo'lsak muallimga nisbatan bo'lgan odoblar qublaga qarab o'tirish taholat bilan o'tirish ikki rakat namoz o'qib kelish darsga darsda viqor bilan o'tirish turli behuda harakatlarni qilmaslik diqqatni darsdan boshqa narsaga chalg'itmaslik kabi odoblar bilan birga muallimga tavozuli bo'lish ilmga tavozuli bo'lish qalbni ilm yuqadigan holatga ke, olib kelish uchun tozalashlik uni va muallimni borida yo'g'ida hurmatini joyiga qo'yish va shu kabi odoblarni yuqorida o'rgangan bo'ldik hazrati aliyni gaplari xususan juda ham ta'sirli